Assalomu alaykum hammaga, xormanglar, yaxshimisizlar, charchagamsizlarmi? Bugun bizda haftalik analiz. Xudo xolisa, bugun 13-aprel, ertaga bozorimiz ochiladi. Shunga kelayotgan haftaga sizlar bilan o'z analizlarimni bilan bo'lishmoqchiman. Okay, dollar indeksidan boshlaymiz. Dollar indeksi bir oylik time frame'da men ICT ni IMD patterni bo'yicha mana accumulation, undan keyin mana manipulation va 3-faza distribution fazasini ko'ramiz dedim. Tavsiya saytgacha. Mana ko'rib turganingizdek, distribution fazasi ham tugadi, ya'ni sell side olindi. Endi bo'lsa men nima kutaman? Bir oylik time frame'da dollar indeksda narx sell side'da yechgandan keyin mana bu bullish fair value gapda narx turganini ko'rishingiz mumkin. Endi bo'lsa haftalik o'taman. Haftalikda sell side'da tegida bizda bullish order blokka narx tegib turganini ko'rishimiz mumkin. Agar narx ushbu bullish order blokdan reaksiya olib tepaga ketadigan bo'lsa, men dailyda nima kutaman? Dailyda dollar indeksda hali trend o'suvchiga o'zgargani yo'q. Hali tushuvchidamiz. Biza ko'tariluvchi, ya'ni bullish trendga o'zgarishimiz uchun bozor o'zini qanaqa shakllantirishi kerakligini hozir men sizlarga aytib o'taman. Birinchi bo'lib mana bu highga e'tibor beringlar. Narx mana shu highdan tepada yopilib market structure shift bo'yicha o'zini strukturasini agar o'zgartirsa va mana bu yoqda bizga PDRA qoldirsa, ya'ni fair value yoki order block qoldirsa, narx shu order block yoki fair value shu PDRA ni hurmat qilib narx undan reaksiya olsa, uje narx bizada bullish, ya'ni o'suvchiga o'zgardi deb olsa-bo'ladi. Ungacha bo'lsa, men hali dollar indeksda buy olish niyatim yo'q. Sizlarga ham shuni tavsiya qilaman. Har doim bozor o'zining strukturasini o'zgartirgandan keyingina harakat qilishinglarni sizlardan so'rayman. Bu o'zingizlarning foydangizga, ya'ni o'zingizlarga kerak emas bo'lgan stop losslardan, minuslardan qochasizlar degan umiddaman. Okay, endi bo'lsa biz yevroda ham xuddi shunaqa holat. Yevroda bir haftalikdan boshlaymiz, bir oylikdan ko'rib qo'yib qolamiz. Okay, yevro bir oylikda narx mana bu berish fair value gapda turganini ko'rishimiz mumkin. Bir haftalikda bo'lsa, bir haftalikda ham OB fair value gap shunaqa zonalar bor, chizib o'tirmadim. Men yevro bilan funtda bitta narsaga ko'zim tushib qoldi. Yevroda ham hay olingan, lekin funtda bo'lsa olinmagan. Bu bizda smart money tool, ya'ni S&P narxi razvorotga tasdiq bo'lishi mumkin. Shu aytganimdek, yevro bilan funtda ham dollarga agar biz korrelyatsiya qiladigan bo'lsak, biz yevroda ham market structure shift ko'rishimiz kerak bo'ladi, funtda ham. Funtda endi men buni market structure shift deb olsa bo'ladimi degan savolga bo'ladi, lekin market structure shiftdan keyin sraz mapdan OB dan short ishlamasdan narx mana shu OB da narx o'zini qanaqa tutyapti, e'tibor berayotgan bo'lsanglar, bu OB ni narx hurmat qilmayapti. Narx bu OB ni hurmat qilmasdan turib, mana bu tepada fair value gapdan ketishi mumkin. Ya'ni mana bu highda S&P hosil bo'lishi ham mumkin-da bizda. O'shanga shoshmaslikni maslahat beraman. Bozor ochildi, sirazi savdo qilamiz, soqa qilamiz deshamasdan turib kutish kerak bo'ladi. Lekin mana bu yoqda juda ham chiroyli sell side'lar joylashgan. Tiktasini chizib qo'yaman, qolganini ham o'zingizlar ko'ryapsizlar. Okay. Mana yevroda ham sell side'lar mavjud. Narx o'zining strukturasini tushuvchiga o'zgartirgandan keyingina biza short ishlasak bo'ladi. Tilla jon, all time high'damiz. Ya'ni narx o'zini eng yuqori maksimumida, ya'ni bir oylik time frame'da ko'rishingiz mumkin. Narx oxirgi 1-2 yilda juda ham kuchli narxini tepaga harakatini ko'rsatdi. Endi bo'lsa
dollar indeksida tillada esingizda bo'lsa, men haftalik fair value gapni o'tgan haftalik tahlilda aytgandim. Narx shu yoqqa kelib turib, shu yoqdan yaxshi reaksiya berdi. Lekin juda ham yaxshi savdo bo'lardi agar men o'zimning modelimga soответствовать qilganda. Afsus, bunaqa bo'lmadi. Lekin yaxshi atrobotga bo'ldi. Agar o'sha haftalik tahlilni ko'rib bayush olganlar bo'lsa, tabriklayman. Zo'r zerka qilgan bo'lishinglar kerak. Okey, tilla weekly imbalansdan reaksiya olib, all time high ham yorib, buy side'ga yechib qo'ydi. Endi bizda nima bor desak, haftalikda mana bu bullish order blokimiz mavjud. Endi men narx shu yoqqa kelganda, haftalik order blokka kelganda, dailyda nima borligini bitta ko'ramiz. 3090. Okey, haftalik order blokimizni ozgina tepasida bizda fair value gap va mana bu order blok mavjud. Agar biz bayishlamoqchi bo'lsak, narx endi mana shu hafta ochilib, mana bu shaklda kelsa fair value gap OB-ga, keyin mana bu bizda hozirgi turgan joy bizda buy side bo'lib qoladi. All time high degi buy side, shu buy side ga hujum qilib ko'rsak bo'ladi. Hozircha mendan shular. Agar hozirgi qilgan tahlilimda o'zgarishlar bo'lib qolsa, men Telegram kanalimga tashlab qo'yaman. Bepul Telegram kanalimga ulanib turib, analizlarga update'larni, ya'ni o'zingizlarga foydali ma'lumotlarni olsanglar bo'ladi. Kanalga ulanish uchun videoning tagida men silka qoldirib ketaman. Shu silka orqali bemalol ulanib olsanglar bo'ladi. Hammaga omadli hafta tilayman. Esingizda bo'lsin, bitta yoki ikkita yaxshi setup sizni foydaga olib chiqib ketadi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Savollar bo'lsa, bemalol yozaverasizlar. Salomat bo'linglar, charchamanglar.